Bu kısanı bir katta bir alim ismi Salman, Salman isimli bir katta alim aytib bergan ekan. Xullas kalam osha Shayx Salman bir kuni suhbatda sizlar yetim faxt qissasini bilasizlarmi? Debdilar-da endi. Faxt bu qoplan degan. Bir bolaning ismi ekan. Faxt. Bu bola otasi o'lib, onasi boshqaga turmushga chiqib ketib, yetim qolgan ekanda va o'sha Saudiya sahrosida bir badjahl zolim odamni xizmatini qilar ekan. Qo'ylarni boqar ekan. Va ertalabdan kechgacha qilgan o'sha uydagi ishlariga, qo'yni boqqaniga bir hovuch chigirtka berar ekan. Sahrodagi arablar chigirtka yer ekanda. Bir hovuch chigirtka berar ekan. Bir kuni ishlaganiga bir hovuch chigirtka berar ekan. Uni o'shani yer ekan, yana ertasi kuni ishlar ekan, yana bir hovuch chigirtka berar ekan. Bir kuni endi bolada ko'proq chigirtka yeb qo'yibdi-da. Ko'proq chigirtka yeb qo'ysa, boyagi odam bilib qolib, qattiq jazolabdi-da endi. Boshlarini toshlarga uribdi. Boshini oyog'ini tagiga olib ezg'ilabdi. Qattiq qilma qilibdi-da endi. Iskanja. Endi bola kechqurun yotibdi. Yoshi 6-da. Masalan men buni eshitganimda o'yladim-da masalan. Bizni ham yoshligimizda jazolashgan, to'g'rimi? Sizni ham jazolashgan. Hammamizni ota-onalarimizning jahlini chiqarganimizda tarsak ko'rishadi, yo turtib qo'yishadi, yo bir qattiq gapirishadi. Shunga dunyo ko'zimizga qorong'i ko'rinib ketadi. Aybdor o'zimiz bo'lsak ham. Endi u bolani ahvolini qarang. Hech kimi yo'q. Bir katta odamdan ko'proq ovqat chigirtka yeb qo'ygani uchun bir zulm ko'rdi. Va tunda, sahroda yolg'iz boshini silaydigan ovuta degan 6 yoshli bolada hech kim yo'q. Juda nima qiladi? Ko'p ezlatdi. Va bir juda xavfli plan reja tuzadi. Ya'ni qochish rejasini tuzadi. 6 yoshli bola uchun bu juda katta rejada endi. Qochish. Yoshi katta odam uchun nima bo'lishi mumkin? Ertalab turganda xo'jayini qo'ylarni bo'lib-bo'lib sug'orishar ekan endi. Bo'lib-bo'lib sug'or deb buyruq berganda qo'ylarni hammasini birdan suvga haydab o'zi qochadi. Qochaveradi, qochaveradi. Orqasiga qarab qo'yadi, quvib kelmayaptimikin deb. Sahroda hech kim yo'q, kimsasiz kechgacha qochadi. Tutolmasin deb. Holdan toyib bir daraxtning tagida qorong'i tushgan paytda to'xtaydi, orqasiga qaraydi, hech kim kelmayapti. Bir o'zi yosh, murg'akda endi hali. Bo'rilar bo'lishi mumkin sahroda. Har xil narsa bo'lishi mumkin, ya'ni atrof ochiq xavfda hamma tomondan. G'ujanak bo'lib onasini qorinida qanday yotgan bo'lsa, daraxt tagida shunday yotib orqadan qutuldi. Ha, oldida uni nimalar kutyapti endi.
Xullas yana tong otishi bilan yo'lda davom etadi, kezib yoqqa boradi, bu yoqqa boradi. Charchab holdan toyib qolganda uzoqdan bir daraxt ko'rinadi. Unga yaqinlashsa o'sha daraxt tagida bir ayol turgan bo'ladi. Bu ayolga ko'zi ko'ziga tushishi bilan, ya'ni bir-birini ko'rishi bilan o faqat yigit qushdan ketadi. Balacha. Ayollar chopib kelib uni olib o'tovga olib boradi, o'tovga olib borib, suv berib, o'ziga keltirib, bosha qilib. Endi bir narsa beray desa, u ayolda ham hech narsa yo'q ekanda, bunday qornini to'yg'izay desa, o'sha payt endi ularda tirikchiligi xurmo bilan bo'lgani uchun eri xurmo tergani ketgan ekan, uyda hech narsa yo'q ekanda. Shunday bo'lishiga qaramay, ayol bor nimalarni berib, bir suvlar bilan nima qilib, chanqog'ini qondirib, bosha qilib, "Sen qayerga ketyapsan?" desa, "Men onasi boshqaga turmushga chiqib ketgan-ku, o'sha boshqaga turmushga chiqqan joyi Burayda ekan-da, Burayda degan joyda ekan." Kim boyagi ayol yo'lni ko'rsatib yubordi-da. Bola o'sha tomonga qarab yo'lga chiqibdi. Ancha yo'l yurgandan keyin Favora degan bir shaharga yaqinlashibdi. Va yana bir chodirga duch kelibdi. U chodirda bir yangi kelin-kuyov yashar ekan. Kelin buni ko'rishi bilan darrov mehribonlik qilib uyga olib kiribdi. Kuyov ov qilgan ketgan ekan, buni sochlarini kesib, cho'miltirib, kiyimlarini qaynatib, endi bitlab ketgan ekan-da. Kiyimlarini qaynatib, endi o'zini bir narsa bilan o'rab qo'yib, juda mehribonlik qilibdi-da endi boyagi bolaga. Keyin eri nimadan qaytib kelibdi? Ovdan qaytib kelibdi kelin der. Quyon ushlab kelibdi. Keyin quyonni pishirib, qovurib bolaga ham berishibdi-da. Endi o'sha bir tun o'sha kelin bilan kuyovni oldidagi bir tun butun umrga teng bir tun bo'libdi-da endi u bola uchun. O'sha odam faqat bu hikoyani nolibmas odamlarga ibrat bo'lsin uchun aytib berganda, shu qismiga kelganda, o'sha unga go'sh berishgan qismiga kelganda yuzi yorishib ketar ekanda. Doim chigirtka yeb yurgan, unga kimdir go'sh o'sha qismini eslab yuzi yorishib ketar ekanda shunday. Shayx Salmon aytarkanki, men o'shandan beri bu qissani eshitganimdan beri har yili o'sha kelinni bilmayman, otini bilmayman, o'shani nomidan bir qo'y so'yaman har yili. Chunki u faqat meni otam bo'ladi. Otasi ekanda shu buni hikoya qilib bergan Shayx Salmonni otasi bo'lgan ekan u chigirtka yeb yurgan bola. Shayx Salmon otasiga quyon go'shti bergan o'sha kelinni nomidan har yili bitta qo'y so'yar ekan. Endi oradan yillar o'tgan. Shayx Salmon aytarkanki, bir kuni bir odam qidirib keldi otamni, Faxtni qidirib keldi, bizni topdi. U o'sha zolim odamni o'g'li ekan. Otam kasal yotibdi, qarib qoldi, sendan af so'rayapti, kechirishingni so'rayapti desa, men uni ancha kechirib yuborganman,
Yani unutkanman o nimalardi, o narsalardi. Xotirjam bo'lsin debdi-da endi. Alloh undan keyin ham u odam o'lib ketgandan keyin ham o'sha zolim odam har doim o'sha faqat haqiga duo qilgan ekanda. Alloh rahmatiga olsin deb. Marhamat qilsin Alloh deb. Bu qissadan ko'p hissalar chiqarsa bo'ladi. Birinchisi har qanday istirobli yo'llar yorug'likka olib chiqishi haqida. Buni tushunamiz-da endi. 6 yoshidan istirob ko'rib, tepki yeb, kaltak yeb, chigirtka yeb. Bugun qarang, o'g'li dunyoning eng zabardast olimlaridan biri. O'zi bo'lmaganda bu yo'ldi. Bu yorug'likka chiqqanishida bu yo'ldi. Ikkinchisi birovga zarracha qilingan yaxshilik bir misqol yaxshilik qancha katta bo'lib qaytib kelish haqida boyagi kelindi muomalasini aytayapman-da. Shayx Salmonni har yili bitta qo'y so'yishini aytayapman. Qarang, bir qo'yondan bir burda go'sht yegandir endi bola qancha yedi endi 6 yoshli bola ko'p yemaydi endi. Lekin javobini ko'rmaysizmi? Va uchinchisi biz bir jamiyatdagi bir odam yomon bo'lsa, bir millatdagi bir odam yomon bo'lsa, hammasini birato'la yomonga chiqarib yuboramiz. Ular bunday, bular bunday deb. Lekin buni hammasi voqeani hammasi qarang, sahroda bo'lyapti. Bittasi kim edi? Zolim edi. Urib, so'kib bir hovuch chigirtka uchun balani azoblagan ham o'sha sahroda edi. Yo'lda topib olgan, xushida topib, xushidan ketgan payti topib olib, o'ziga keltirib, o'sha buraydagi ketadigan yo'lni ko'rsatgan ham o'sha sahrodan edi. Keyin uni o'tovga olib kirib, unga mehribonlik qilib, o'sha quyon go'shtini yedirgan ham o'sha sahrodan edi. Ya'ni bir jamiyatda, jamiyatda, bir hududda bir odamning yomonligi u hududdagi hammani birato'la yomonga chiqarilmaydi. Xuddi shunday bir oiladan ham bir yomon chiqsa, u oilada hammasi yomon degani emas. Bu uchinchi hissa. Va bu qissadan yana ko'p hissalar chiqarish mumkin. Bu qismini tomoshabinlarga o'ziga qoldiramiz. Shunaqa.